Mana shunaqangi original shokoladlar o'zimizda noldan tayyorlanishini bilarmidinglar? Nima uchun original shokolad dedim? Chunki Iman shokolad fabrikasida tayyorlanadigan shirinliklar hech qanaqa ximikatlarsiz va palma yog'larisiz haqiqiy kakao loviyalaridan tayyorlanadi. Talabga yarasha bu fabrikani o'z do'konlari bor. Do'konda esa shirinliklarga shunaqa ham assortiment katta. Bularni qaranglar, yong'oqlar, keshyular, bodomlar, mayiz, mindal, bularni hammasini ustidan yoki kakao yoki shokoladlar qoplangan. Bularni yegan saringiz yegiz ekan. Umuman me'daga tegmas ekan. Shokoladlarga keladigan bo'lsak, mana bu katta plitkalarni qaranglar. Bular grammlab sotiladi. Eng qizig'i bular shunchaki shokolad emas. Hammasining ichida quruq mevalari bor. Meni yana hayron qoldirgani rayhonli shokolad bo'ldi. Shokoladlarning mazasiga shunchaki gap yo'q. Kelib o'tirish uchun shinamgina joylari bor. Shirinliklarni maza qilib kofe bilan ichib olsangiz bo'ladi. Aytgancha cappuccino bilan bu shokoladlar juda ham zo'r chiqishar ekan. Agar kimgadir sovg'alikka olmoqchi bo'lsanglar, mana bu qutilarning o'zi bir san'at asari. Ayniqsa nozik mehmonlarga bu juda ham yoqishi aniq. Iman shokolad do'konini shahar bo'yicha ikkita filiali bor. Bittasi Anhor Lokomotiv bog'ini ichida, ikkinchisi esa Magic City'ning ichida joylashgan. Ertalab 10 dan kechki 11 gacha ishlashadi. Aylanishga chiqqanda albatta kirib o'tinglar. Yetkazib berish xizmati ham bor. Qizlar, bu videoni shokolad bilan sizni ko'yingiz olmoqchi bo'lib yurgan bolaga jo'natib qo'yinglar. Olib kelganga yarasha tozasini olib kelsin.